Assalomu alaykum traderlar. Secret Trader'ning yangi darsligiga xush kelibsiz. Ushbu videoda biz supply va demand zonalar tushunchasini tushuntiramiz hamda ularning ko'p qo'llaniladigan support va resistance darajalaridan qanday farq qilishni o'rganamiz. Biz sizga smart money konsepsiyasidan foydalangan holda yuqori sifatli supply va demand zonalarini aniqlashning eng yaxshi usulini ko'rsatamiz. So'ng kichik time frame'da supply va demand zonalarida xavfsiz savdo qilish uchun tasdiqlangan kirish modellarini o'rganamiz. Bu ma'lumotlarni bilish bozorda to'g'ri tomonda bo'lishni va bozorning katta ishtirokchilari bilan birga savdo qilishni imkonini beradi. Bu yerda videomiz davomida qaysi mavzularni yoritib o'tishimizni rejasini ko'rib turibsiz. Agar sizni mavzu qiziqtirayotgan bo'lsa, qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Siz bilan kirish qismidan so'ng ko'rishamiz. Darsimizni support va resistance zonalarini nima ekanligini o'rganishdan boshlaymiz. Support va resistance inglizcha so'z bo'lib, support qo'llab-quvvatlash, resistance qarshilik zonalari degan ma'noni bildiradi. Support va resistance zonalari bu narx o'tmishda reaksiyaga kirishgan va kelajakda yana bir bor reaksiyaga kirishishi mumkin bo'lgan zonalardir. Grafikda narx yuqoriga ko'tarilgan va zona ko'rilib pastga qaytgan. Biz bu zonani resistance, ya'ni qarshilik zonasi deb ataymiz. Bu turli xil sabablarga ko'ra vujudga kelishi mumkin. Sotuvchilar o'zlarining sell bitimlarini ochishlari va sotib oluvchilar o'zlarining buy bitimlarini yopishlari natijasida narx shu hududga urildi va pastga qaytdi. So'ng narx pastga tushib zonaga urildi va tepaga qaytdi. Bu zona bizga support, ya'ni qo'llab-quvvatlash zonasiga aylandi. Bu yerda esa turli sabablarga ko'ra sotuvchilar o'zlarining sell pozitsiyalarini yopishdi. Sotib oluvchilar bo'lsa, buy pozitsiyalar ochishdi. Bu holat esa narxning ko'tarilishiga sabab bo'ldi. Endi biz nima uchun grafikda bu zonalarni belgilashimiz kerakligini ko'rib chiqamiz. Buning 3 ta muhim sababi bor. Birinchi sababi, narx oldin reaksiya olgan darajalardan kelgusida yana reaksiya olish ehtimoli yuqori bo'ladi. Shuning uchun narx bu darajalarga yaqinlashganda narx harakatini diqqat bilan kuzatishimiz kerak. Bu bizga savdodagi maqsadlarimizni belgilashga yordam beradi. Agar biz aniqlagan darajalar katta time frame'dagi asosiy darajalar bo'lsa, bu darajadan olingan reaksiya kichik time frame'da katta harakatlarni vujudga keltiradi. Ikkinchi sabab, support va resistance darajalari bozor yo'nalishini aniqlashga yordam beradi. Qachonki narx resistance darajasini yorib o'tganda, bozorda sotib oluvchilar kuchli ekanligini va o'suvchi trend davom etishini bildiradi. Xuddi shunday holat pasayuvchi trendga ham taalluqli. Support darajasini pastga yorib o'tilishi ayiq momentumini va narxning pastga tushishini bildiradi. Biz grafikda support va resistance darajalarini belgilashimizning 3-chi sababi likvidlik zonalarini aniqlashdir. Biz bilamizki, price action traderlari narx support va resistance zonalarini yorib o'tganda retestni kutib, sham modellaridanmi yoki boshqa texnik tahlil modellaridan foydalanib, narx yorib o'tgan tomonga savdo bitimi ochishadi va stop lossni shu darajalarni pastiga joylashadi. Biroq yetarlicha likvidlik mavjud bo'lmasa, narx bu darajadan pastroqqa tushib, yetarli likvidlikni olib, keyin harakatni davom ettiradi. Shuning uchun agar bizning savdoga kirishimiz pastdagi zonadan bo'lganida, bizda 2 ta muhim tasdiq bo'lar edi va biz bozorga ko'rishni istagan harakatlarga guvoh bo'lar edik. Shunday qilib, qo'llab-quvvatlash va qarshilik darajalari smart money traderlar uchun likvidlik zonalari ham hisoblanadi. Endi smart money konsepsiyasidagi supply va demand zonalari nima ekanligini ko'rib chiqamiz. Supply va demand zonalari grafikida qachonki smart money ishtirokchilari savdoga kirganda hosil bo'ladi va narxning sezilarli kuchli harakatini ifodalaydi. Grafikdagi bu zonalarni biz demand zona sifatida belgilay olmaymiz. Negaki narx kichik shamlar bilan harakatlangan. Haqiqiy demand zona qachonki narx katta shamlar bilan agressiv harakat qilganda hosil bo'ladi. Bu kuchli impuls shamlar banklar, hedge fondlari, shuningdek smart money'ning harakatlarini bildiradi. Xuddi shunday, bozorda supply zona shakllanishi uchun bizda kuchli ayiq sham hosil bo'lishi kerak. Biz narxning agressiv harakatini qanday aniqlaymiz? Biz buni grafikdagi FVG'larni aniqlash orqali amalga oshiramiz. FVG bu 3 ta ketma-ketlikdagi shamning 1-chi va 3-chi sham soyalari orasidagi bo'shliqdir. Bo'shliq qanchalik katta bo'lsa, harakat ham shunchalik agressiv bo'ladi. FVG xaridorlar va sotuvchilar o'rtasidagi nomutanosiblik belgisi bo'lib, bozorda katta miqdordagi pullar kirayotganini bildiradi.
Odatda narx bu muvozanatni tiklash va orderlarni to'ldirish uchun bu zonaga qaytib keladi. Supply va demand zonalarini aniqlashning yana bir boshqa mezoni shuki, narx bu zonalardan keyin mavjud strukturani buzish kerak. Agar sizda bozor strukturasi haqida tushunchalar bo'lmasa, oldingi video darsliklarini ko'rishni tavsiya etaman. Video linkini ushbu video ostidagi havoladan topishingiz mumkin. Endi grafikda qanday qilib supply va demand zonalarini aniqlashni ko'rib chiqamiz. Keling, bir boshdan boshlaymiz. Birinchi qadam FVG va struktura buzilishlarini, ya'ni bosslarni aniqlab olamiz. Grafikda bularni aniqladik. Biz FVG hosil qilgan shamni demand zona sifatida yuqorisidan pastigacha belgilab to'rtburchak chizib olamiz. Xuddi shu holat ayiq bozorida ham bir xil. Shamning rangidan qat'iy nazar FVG va boss hosil qilgan shamni supply zona sifatida belgilaymiz. Traderlar tomonidan ushbu zonalarni belgilashning turli usullari mavjud bo'lib, lekin asosiy nuqta shuki, bozor o'zgarish holatlarida sizning stop lossingiz xavfsiz joyda bo'lishi kerak. Endi bozor tuzilishining shakllanishiga qarab, grafikda 3ta turdagi supply va demand zonalarini belgilaymiz. Bunga order bloklar, order flowlar va konsolidatsiya zonalari kiradi. Birinchi, order bloklar optimallashgan talab va taklif zonalaridir. Bu holatda bizda agressiv sotib olish mavjud. Natijada FVG va boss hosil bo'lgan. FVG hosil qilgan oxirgi shamni belgilab oldik. Narxga e'tibor qarating. Tepaga ketishdan oldin FVG hosil qilgan shamning likvidligini olgan. Bu yerda savol tug'iladi. Biz bu belgilangan order blokimizga buy limit qo'ymoqchi bo'lsak, stop lossimizni qaysi nuqtaga joylashtirsak xavfsiz bo'ladi? Likvidlikni olgan sham soyasining osti stop loss uchun xavfsiz joy hisoblanadi. Shuning uchun biz bu hududni ham order block zonasiga qo'shib qo'yamiz. Keyin biz korreksiyani kutamiz va signal hosil bo'lishi bilan savdoga kiramiz. Bu holatda inefficiency hosil qilgan so'nggi shamni belgiladik. Endi stop lossni qayerga joylashtiramiz? Javob ushbu swing high'ning yuqorisi. Bizni stop loss uchun xavfsiz joy bo'ladi. Shuning uchun biz ushbu hududni ham order block zonasiga qo'shamiz. Lekin endi bizning savdo zonamiz ham, stop loss zonamiz ham kattalashib ketdi. Do'stlar, darsimiz davomida bunga o'xshagan holatlarda savdoga kirish jarayonini qanday optimallashtirishni ko'rsatib o'tamiz. Biroq ba'zida order block kuchli harakat o'rtasida qarama-qarshi rangdagi sham bilan shakllanadi. Moliya institutlari va katta ishtirokchilar qolib ketgan orderlarni to'ldirish uchun ushbu zonalardan foydalanishni yaxshi ko'rishadi. Shuning uchun biz bu ushbu zonalarga order block sifatida qaraymiz va narx bu zonaga qaytganda savdo imkoniyatlarini qidiramiz. Endi ikkinchi turdagi supply va demand zonalarini tushuntiramiz. Bu order flowlardir. Lekin bu mavzuga o'tishdan oldin, agar sizga video foydali bo'layotgan bo'lsa, unga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Bu bizni faoliyatimizni davom ettirishga turtki bo'ladi. Order flow bu bozordagi agressiv harakatdan oldin sotib olish yoki sotish bosimi ortib borayotgan sohadir. Buqa bozorda kuchli impuls harakatdan oldingi oxirgi korreksiya zonasi. Xuddi shunday ayiq bozorda kuchli pasayuvchi harakatdan oldingi oxirgi ko'tarilish zonasi order flow zonalari hisoblanadi. Order flowlar ham smart money konsepsiyasida asosiy supply va demand zonalari bo'lib xizmat qiladi. Misol uchun bizda bu o'suvchi harakatda FVG va boss mavjud. Bu ikkita pasayuvchi sham kuchli harakat sodir bo'lishdan oldingi so'nggi pasayish momentumidir. Shuning uchun biz ularni order flow zonasi qilib chizamiz. Order flow zonasi katta zona bo'lishi mumkin va odatda order block zonasini ham o'z ichiga oladi. Narx ba'zan order block zonasiga yetib kelmasdan qaytib ketadi va biz savdodan qolib ketamiz. Bu holatda narx order flow zonasidan reaksiya olgan bo'ladi. Ammo bu holat optimal savdoni amalga oshirish uchun bozor strukturasini yaqindan kuzatib borish muhim ekanligini ta'kidlaydi. Keling endi oxirgi asosiy supply va demand zonasini ko'rib chiqamiz. Bu konsolidatsiya zonalaridir. Konsolidatsiya zonalari xaridorlar va sotuvchilar bozorni trend holatiga olib chiqish uchun yetarlicha kuchli bo'lmaganda yuzaga keladi. Bunda narx ma'lum zona ichida shakllanadi. Natijada narx akkumulyatsiya bo'ladi, ya'ni kuch yig'adi. Bu esa keyinchalik narx zonani bir tomonga kuchli buzilishiga olib keladi. Keyin konsolidatsiya maydoni asosiy talab yoki taklif zonasiga aylanadi. Biroq bu holatda ham bizda FVG mavjud bo'lishi kerak. Misol uchun bu yerda narx konsolidatsiya jarayonida va kuchli impuls harakat bilan bu zonadan narx ko'tarilgan. FVG mavjud va konsolidatsiya zonasi bizga ajoyib demand zonasi bo'lib xizmat qiladi. Biroq konsolidatsiya zonalari ham bitim ochish uchun doim ham qulay bo'lavermaydi. Zonani kattaligini hisobiga.
Misol uchun bizdagi ushbu holatda narx konsolidatsiya zonasiga yetib kelishi bilan savdoga kirsak, bizning stop loss nuqtamiz juda katta bo'ladi. Shuning uchun biz sizga yaxshiroq savdoga kirishish uchun foydalaniladigan eng yaxshi usullarni ko'rsatamiz. Keling endi men sizga supply va demand zonalarida savdo qilishning va qulay narxlarda bitimlar ochishning eng yaxshi texnikalarini ko'rsataman. Avvalo biz shunday bitimlarga e'tibor qaratishimiz kerakki, bizning foydamiz riskimizga nisbatan 2 barobar ko'p bo'lsin. Ya'ni risk reward 1:2 bo'lsin kamida. Bizning birinchidek profitimiz doimo oxirgi maksimum yoki minimum bo'ladi. Shunday ekan savdo rejasini tuzayotganda bizga 1:2 nisbatda foyda qoladigan bo'lsa, biz order block zonasiga bitimlarimizni joylashtiramiz va stop lossni ushbu swing low ostiga joylashtiramiz. Aksincha, order block zonasi oxirgi maksimum yoki minimum zonaga yaqin joylashgan bo'lsa va biz savdoga kirganimizda 1:2 nisbatda foydaga kira olmasak, biz ushbu bitimni amalga oshirmaymiz. Shunday holatlar ham bo'lib turadi. Agar order block zonasi juda kichik zona bo'lsa, stop lossni biroz pastroqqa joylashtiramiz. Sababi bozor tebranishi bizning ushbu stop lossimizni olib qo'ymasligi kerak. Agar bizda katta order flow zonasi yoki katta konsolidatsiya zonasi mavjud bo'lsa, savdoga kirishning ikkita texnikasi mavjud. Birinchi texnika, biz bitimni belgilangan savdo zonasining boshiga emas, o'rtasiga joylashtiramiz. Stop lossni esa pastga joylashtiramiz. Bu usul bilan biz stop lossni qisqartirishimiz mumkin. Ushbu texnikaning psixologiyasi bizning supply va demand zonamizni hamda kirish va chiqish joylarimizni optimallashtirishdir. Keyingi savdoga kirish texnikasi bu kichik time frame'ga o'tib tasdiqni kutishdir. Ko'pincha shu usulni qo'llash kerak. Chunki biz qanchalik yaxshi zonani topgan bo'lmaylik, bozor uni qabul qilmasligi va buzib o'tishi mumkin. Bizda savdoga kirishning bir nechta modellari mavjud. Choch va qarshilik darajalari kabi. Bu yerda yana bir muhim nuqta shuki, qachonki savdo zonamiz katta bo'lganda, bizga savdoga kirish uchun ko'proq tasdiq kerak bo'ladi. Chunki bozor erta savdoga kiruvchilarning stop losslarini olishni yaxshi ko'radi. Ba'zida narx katta supply yoki demand zonasiga kirib kelganda, yo'nalishni o'zgartirishdan avval ko'plab yolg'on signallar hosil qiladi. Shuning uchun grafikda choch hosil bo'lganda, 2 marta tasdiq olishga muhtojmiz. Biz choch haqida gapirganda o'zi nimani nazarda tutamiz? Misol uchun biz pasayuvchi trenddamiz. Bozor doimiy ravishda lower low va lower high'ni yangilab kelmoqda. Oxir oqibat narx yo'nalishini o'zgartiradi va strukturani buzib o'tadi. Bu bizga trend o'zgarishi haqida signaldir. Biz choch hosil qilgan harakatdan demand zonani topib, undan narxning reaksiyasini kutamiz. Lekin narx yana minimumni yangilab bizning stop lossni oladi. Demak, choch hosil bo'lgani aldamchi signal bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun biz ikki tomonlama tasdiqni qidiramiz. Bu shuni bildiradiki, biz chochning o'zidan emas, keyingi struktura buzilishdan, ya'ni bossning demand zonasidan savdoga kirishimiz kerak. Bu yangi higher high hosil bo'lgandan so'ng amalga oshadi. Ikki tomonlama tasdiq shuki, choch hosil bo'lishi va choch to'ldirilib, boss hosil qilishini kutishdir. Bundan keyin hosil bo'lgan supply va demand zonalari esa ancha ishonchli va kuchli bo'ladi. Endi bularni real grafiklarda ko'rib chiqamiz. Ekranda 4 soatlik grafikda biz yaqqol ayiq trendidamiz. Biz ushbu order flow zonasini belgilasak, bizda savdo qilish uchun juda katta zona hosil bo'ladi. Shuning uchun biz 15 minutlik time frame'ga o'tib, sell uchun signallarni qidiramiz. 15 minutlik time frame'da bir nechta fake chochlarni ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun biz ikki tomonlama tasdiqni kutamiz. Ya'ni choch hosil bo'lgandan keyin o'sha yo'nalishda boz hosil bo'lishini ham kutamiz va keyin supply va demand zonalarini aniqlab savdoga kiramiz. Do'stlar, darsimizning nazariy qismi o'z nihoyasiga yetdi. Endi bizda oxirgi bo'limimiz qoldi. Bu real grafiklarda misollar ko'rish rejasi. Biz darsimiz cho'zilib ketmasligi uchun bu bo'limni o'zini alohida darslik qilishga qaror qildik. O'ylaymanki, keyingi video siz uchun qiziqarli bo'ladi. Agar sizga darslik foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosing va kanalga a'zo bo'ling. Kanal rivoji uchun videoni do'stlaringizga ulashsangiz xursand bo'lamiz. Bu bizni faoliyatimizni davom ettirishimizga turtki bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.